Agar kollektivingiz zo'r bo'ladigan bo'lsa, ishxonaga har kuni o'zingiz xohlab kelarkansiz. Agar ishxonada kollektivingiz zo'r bo'ladigan bo'lsa, mayli, oylik sal kamroq bo'lsa, 20 million, 30 million bo'lsa, sal kamroq bo'lsa ham chidab ishlayverarkansiz. Kollektiv uchun boshqa joyga o'tib ketib qolmas ekansiz. Ishxonada kollektiv zo'r bo'ladigan bo'lsa, ishingizda ham unum, ishxonangizda ham fayz boshqacha bo'lar ekan. A menda shunaqa kollektiv bor. Bizning ishxonamizning har bir a'zosi terma terilgan. Bunaqa kollektiv O'zbekistonda menimcha boshqa yo'q deb o'ylayman. Juda qadrdon insonlar, juda yaxshi insonlar. Oilasida yaxshi yomon kuni bo'ladi, kollektivimizda har doim yonma-yon turadi. Ko'z tegmasin, havas qilinglar, hasad qilmanglar bunaqa kollektivga. Bizada agar kollektivingiz zo'r bo'ladigan bo'lsa, ishxonaga har kuni o'zingiz xohlab kelarkansiz. Agar ishxonada kollektivingiz zo'r bo'ladigan bo'lsa, mayli, oylik sal kamroq bo'lsa, 20 million, 30 million bo'lsa, sal kamroq bo'lsa ham chidab ishlayverarkansiz. Kollektiv uchun boshqa joyga o'tib ketib qolmas ekansiz. Ishxonada kollektiv zo'r bo'ladigan bo'lsa, ishingizda ham unum, ishxonangizda ham fayz boshqacha bo'lar ekan. A menda shunaqa kollektiv bor. Bizning ishxonamizning har bir a'zosi terma